So'nggi yillarda respublikamizda jumladan Andijon viloyatida aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida hatto chekka hududlarda ham aholi uchun qulay sharoitlar yaratilyapti. Ulug'nor tumanidagi Oqton mahalla fuqarolar yig'inida ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bunga yaqqol misoldir. Hududda 8 km 300 metr uzunlikda yangi suv tarmog'i tortilib, suv inshooti qurilmoqda. Mahallada 2350 nafar aholi, 508 ta xonadon va 15 ta ko'cha mavjud bo'lib, ishlar yakunlangach ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 22% dan 78% ga yetkaziladi. Andijon viloyati Ulug'nor tumani Oqton fuqarolar yig'inida bundan bir necha yillar oldin biz ichimlik suvini uzoq 2 km 3 km joydan hattoki ariqlardan ichib yurganmiz. Hozirgi paytga kelib prezidentimiz tashabbuslari bilan chekka hududlarga e'tibor qaratilyapti. Shuningdek biz Oqton qishlog'ida ham hozirgi paytda shunday jarayonlar bo'lyapti. Har bitta xonadonda uyini ichidan ichimlik suvlarni chiqarib berish jarayonlari olib borilmoqda. Kelajakda har bitta xonadon o'zini uyini ichidan bemalol suv olib ichib, suv ta'minotida bizda muammo bo'lmaydigan umiddaman. Shunday ishlarni boshida turgan muhtaram prezidentimizdan biz Oqton qishlog'i xalqi minnatdormiz. Chunki bizga mana shunday sharoitlarni yaratib berayotganligi uchun. Oqton mahalla fuqarolar yig'inida amalga oshirilayotgan mazkur loyiha natijasida aholining ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji yanada yaxshiroq ta'minlanadi. Ayniqsa qariyb 20 yil davomida suv ta'minotida qiyinchilikka duch kelgan mahalla aholisi uchun yangi tarmoqning ishga tushirilishi katta ahamiyatga ega. Bu kabi ezgu ishlar chekka hududlarda ham aholi turmush sharoitini yaxshilash, ularga munosib hayot kechirish uchun zarur sharoitlarni yaratishga xizmat qilmoqda.